Assalomu alaykum, internetning kuzatuvchilari. Avvalgi suhbatlarimizda Mirazam bilan men gaplashgandik, suhbatlashgandik. Bugun biz suhbatimizga Miss Umidani taklif qildik. Xush kelibsiz Miss Umida. Miss Umida bizani markazimizdagi eng tajribali ustozlardan biri hisoblanadi. Va bular bilan biz ancha yillardan birga ishlaymiz. Nafaqat kollega, qolaversa yaxshi inson sifatida ham men bilan juda yaxshi taniyman. Eng sentrimizdagi juda ham bizadagi ishlaydigan o'qituvchilar o'ziga xos va bular ulardan bittasilar. Xush kelibsiz bizani bunga rubrikamizga. Bir savol bilan sizga murojaat qilmoqchi edim, agar qarshi bo'lmasangiz. Nima deb o'ylaysiz? Hali ham o'qituvchilik zamonaviy kasbmi? O'qituvchilik zamonaviy kasbmi degan savolga javob berish uchun zamonaviy degan tushunchani kim qanaqa qabul qiladi? Buni tor doirada ham tushunsak bo'ladi, keng doirada tushunsak bo'ladi. Masalan, ko'p odamlar tushunishi mumkin zamonaviy deganda qanaqadir faqat kiyimish, tashqi ko'rinish, zamon bilan hamnafas bo'lish deganda mana shu narsani tushuniladi. Lekin kengroq qilib qaraganda zamonaviy bo'lish bu nima? Zamonaviy bo'lish mana shu biz yashab turgan zamonning talablariga mos kelish. Mana shu zamonda yashab turgan insonlarni talablarini qondira olish va mana ularga ularni xursand qila olish. Mana shu kengroq tushunganda mana shunday tushunsak bo'ladi. Endi o'qituvchilik kasbiga keladigan bo'lsak, o'qituvchilik kasbi zamonaviymi? O'qituvchilik kasbi har doim zamonaviy bo'lib kelgan. Necha asrlardan beri zamonaviy bo'lgan, o'z zamonasi uchun har doim aktual bo'lgan va shu bilan birga hozir ham juda ham zamonaviy deb ayta olaman. Chunki zamonaviylikdan qachon tushish mumkin? Qachonki mana shu biror bir mahsulot bo'ladimi yoki xizmat turi bo'ladimi? Agar mana shuni o'rnini bosadigan, undanda yaxshiroq narsalarni, natijalarni keltira oladigan alternativ paydo bo'lsa, endi bu zamonaviy emas desa bo'ladi. Ya'ni trend endi boshqasi desa bo'ladi. Masalan, hozir ko'pchilik aytishi mumkin, YouTube kanallari bor, qanaqa ilovalar bor. Mana shunda o'rgansa ham bo'ladi. O'sha o'qituvchilarni o'qituvchi sifatida zamonaviylik yo'qoldi degan bo'lishligi mumkin. Lekin qaradigan bo'lsak, mana shu YouTube'dagi kanallar, mana shuning baribir o'qituvchilar o'qitadi. Albatta. Ya'ni o'qituvchilik kasb ham zamon bilan ham nafas ravishda rivojlanib boryapti. Yana ham nima deydi, keng qamrovli hammani, katta, kichik, yosh, qari hamma hammani talablaridan kelib chiqqan holda mana shularga yetarli darajada bilim berishga, ya'ni zamon bilan ham nafas bo'lgan ravishda ilg'or tajribalardan aytaylik, foydalangan holatda bilim berib kelyapti. Albatta. Demoqchimanki, hali ham albatta. Bilasizmi, mana hozir siz gaplaringizdan men bir fikrga keldim. Ya'niki, bu fikrimiz bo'yicha, ya'ni Amur Temur bobomiz yoki Alisher Navoiy bobolarimiz ham ustozlari bo'lgan albatta. Buyuk-buyuk donishmandlarni ham ustozi bo'lgan. Demak, ustoz bo'lish bu sharafli kasb. Bu juda ham sharafli kasb. Degan fikrga to'xtasak bo'ladi, fikringizdan. Endi shundan keyin ikkinchi savolim bor edi. Menga juda ham bu narsa qiziq. Hech yoshligingizda o'qituvchi bo'laman deb o'ylaganmisiz? Yoshligimda albatta, yoshligingizda shunaqa fikrga keldim. Juda ham yoshligimda endi maktabga bormasimdan oldin eslayman. Bilmayman nimaga chevar bo'laman deganman. Lekin hozir albatta juda ham yaxshi kasb, mashaqqatli kasb, lekin bilmayman nima uchun bunaqa deganman. Balki kiyimlar qiziqtirgan bo'lishi mumkin. Ayol kishi qizlarga har doim qiziq bo'ladi. Albatta. Lekin hozir juda ham buni sohaga yaqin emasman. Keyin oradan vaqt o'tib prokuror bo'lishga qiziqqanman, lekin bunga uydagilar ruxsat bermagan. Endi qiz bolaga mos kasbman deb. Sizdan yaxshi prokuror chiqardi lekin. Lekin o'zim ham shunaqa deyapman. Yomon o'qituvchi ham chiqmadi. Ha, xudoga shukr, yomon o'qituvchi ham chiqmadi. Keyinchalik mana shu litseyga kirganimdan keyin tilga bo'lgan qiziqishim o'z yoshligimdan bo'lgan. O'qituvchilarimni ko'rib, bir o'qituvchimni hayotimda juda ham katta o'zini ta'sirini o'tkazgan, albatta yaxshi ta'sirini o'tkazdirgan. Mana shu o'qituvchimni sharofati bilan rahmatli ularga mana shu kasbni tanlaganman va bundan hech qachon afsuslanmayman. Albatta. Bu fikringizga men ham qo'shilaman. Bitta yana bitta savol bordi, sal qiziqarliroq savol. Faras qiling, sizni o'quvchilaringiz bir-biriga nisbatan qanaqa tuyg'ulari paydo bo'la boshladi? Nima aytaylik, sevib qoldi. Tabiiy bu ilohiy tuyg'u. Shunga aralashami deysiz? Agarda shunaqa o'quvchilaringiz bo'lib qolganda. Sizsiz. Bu narsaga aralashaman yoki aralashmayman deb
keskin javob berib bo'lmaydi. Aha. Chunki bu juda ham, nima deydi, bahsga boy, fikr mulohazalarga boy bo'lgan mavzu. Bunga hech qachon oxirgi to'xtamni hech kim ayta olmaydi. Bunga nima qanday qarashimiz mumkin? Bu vaziyatdan kelib chiqqan holatda, o'quvchining yoshidan kelib chiqqan holatlarda mana shu hamma narsani hisobga olgan holatda alohida-alohida yondash kerak. Endi bunaqa bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Universitetda ishlaganman, 7 yil mobil universitetda ishlaganman. Bilmadim nimaga har yili universitetda bir har yillar uchun, masalan, kuratorlik qilishimiz kerak bo'lgan. Har bitta yilimda bitta bo'lardi. Ya'ni bitta sevishganlar bo'lardi. Endi boshqa masala, chunki universitetdagilar ancha o'zi fikrlay oladi, oqdan qorani ajrata oladigan, o'zi uchun qanaqadir nima deydi, hayotiy mustaqil qarorlarga kela oladigan yoshda. Endi bu boshqa narsa. Endi mana bu biz internationalda ishlaymiz, biz har xil yoshdagilar bilan ishlaymiz. Masalan, bitta guruhda 15 yoshli, 25 yoshlilar ham bo'lishligi mumkin, to'g'rimi? O'zi aslida shaxsiy masalalarga aralashdi juda yomon ko'raman. Albatta. Bu chunki u odamni shaxsiy hayoti, hamma narsani ham o'zini o'rni bo'ladi. Masalan, aralash kerak bo'ladigan yoki kerak bo'lmaydigan sohalar, masalalar bor. Lekin shaxsiy masalaga men har doim juda ham qat'iy to'siq qo'yib qo'yganman. Masalan, shaxsan o'zim hech qachon birovning shaxsiy hayotiga aralashmayman. O'zimni hayotimga aralashgan yo'l qo'ymayman. Lekin o'quvchilarimda ham xuddi shunday, har doim mana shu narsani saqlab qolishga harakat qilaman, lekin toki ular o'zlarini sinfda munosib tutgunlarigacha. Endi aytaylik, agar sinfda, guruhda o'zlarini munosib tuta olmasalar, men bunga aralashishim kerak deb o'ylayman, chunki bu meni vazifam. Chunki ana shu sinfxona u menga taalluqli bo'lgan joy, men mana shu joyni muhitiga, talabalarga, jamoat joyi, talabalarga, ularni munosabatlariga, o'zini tutishlariga mas'ulman. Chunki o'qituvchilik degani faqat biz ingliz tili o'qituvchilarimiz ingliz tilini o'rganish degani emas. Chunki biz har taraflama hushyor turishimiz kerak. Ayniqsa 15-16 yoshdagi bolalar bizda ko'p o'qiydi. Agar mana shu boshqa atrofidagilarga ta'sir o'tkazayotgan bo'lsa yoki ularda qanaqadir yomonroq fikrlarni keltirib chiqarayotgan bo'lsa va ularni o'qishida ya'ni ham salbiy ta'sir qilib, ularni orqaga ketishga harakat ta'sirini ko'rsatayotgan bo'lsa, balkim aralashishim mumkin. Shunda ham qanday nima deydi? Obyektiv bo'lgan holatda qimmat deb emas, chunki bizda nimagadir qimmat degan tushunchani miyamiz boshqacha tushunib oladi, qil deb turib buyruq berib yuboradi. Shuning uchun shunaqa qilsa yaxshi bo'ladi deganda alohida-alohida gaplashishim mumkin, tushuntirib, lekin sevma, qo'yma demayman. Albatta. Ayniqsa hozirgi zamon uchun to'g'ri kelmaydi. Biz paytimizda masalan 95-2005 yillarda o'qiganman. U paytda aralashardi va u paytda juda ham oddiy holat. Tarbiya birinchi o'rinda edi. O'qituvchimiz biz chaqirib bo'ldi, sevma, yaxshi emas desa, mana shu odam biz uchun dushman bo'lardi. Bizni kelajagimiz to'sib qo'yapti, o'qishimizga xalaqit beryapti deb turib, shunday qabul qilardik. Hozir zamon boshqacha, yoshlar boshqacha, fikrlashlar boshqacha. Aytadiki, zamon bilan hamnavas bo'lib, hamma narsani o'z o'rnida iloji boricha yaxshisini qilishga harakat qilishimiz kerak. Albatta, mana bu fikrlaringizga qo'shilaman. Mana endi keyingi savol. Nima deb o'ylaysiz? Mana sevgi o'qishda motivatsiya qiladimi yoki chalg'itadimi? Sevgi mavzusidan tanlab-tanlab savollar. Da, bilasiz, yaqinda biz ajoyib kunlarni nishonlashdi ayrim odamlar. Va shunga tabiiy qoldi. Shunga yaqin savollar. Sevgi motivatsiya qiladimi? Bir-birini sevishganlar. Sevgi dars jarayonida yoki ilm olishda bu motivatsiya beradimi yoki bu sevgi insonni o'sha darslardan chalg'itadimi? Biror sevgan inson. Bu ham insondan kelib chiqadi. Chunki tuyg'u, bu bunga hech kim hech narsa deb bo'lmaydi. Masalan, kimlar uchun yaxshi motivatsiya bo'ladi? Ya'ni ham oldinga harakat qilishga undaydi. Kimlar uchun qarama-qarshi teskarisi bo'lishligi mumkin. Universitetda bir o'quvchim bo'lardi. Ikkalasi birga o'qiydi. Bir-birini shu bir-birini sevadi, munosabatlari jiddiy. Yana baribir yoshga kelib taqalyapmiz, vaziyatga kelib taqalyapmiz. Demak, 3-chi, 4-chi kurs talabalari hamma narsani ajrata oladigan, yaxshi o'zlari uchun yaxshi bo'lganini tanlay oladigan darajada aqllari yetarli. Mana shular, mana shu holatda balki aytishimiz mumkin motivatsiya qiladi. Chunki ularda ko'rganman, mana turmush qurishda to'ylariga bordik. Qiz juda ham
chaqqon qiz edi. Bolani ham qo'ldan sudrab ketadigan qiz edi. Bola ham shuncha mahkam ketgan. Men aytardim, shuni odam qilasan derdim. Yo, rostdan odam qildi. O'qishni bitirishdi birga mana shu qiz harakati bilan baribir kelajagini ko'rgan odam bilan yaxshi kelajak ko'rishga harakat qiladi, to'g'rimi? Mana yaxshi o'qidi, qo'shimcha darslarga bordi. U bolani majburladi. Magistraturani Koreyada o'qib kelishdi. Farzandlari bor, juda yaxshi joylarda ishlaydi. Mana shu o'rinlarda ham motivatsiya qiladi. Lekin yana biz mana shu o'smirlarimizga qaytadigan bo'lsak, bularda sal boshqacharoq, chunki endi bu 15-16 yosh bilasiz, tuyg'ulari bilan ish qiladigan narsa, nima deydi? Boshqacha endi katta yoshliklar bilan taqqoslab bo'lmaydi ularni. Endi ularda qisqa bo'ladi. Motivatsiya ham qisqa bo'ladi, sevgi ham qisqa bo'ladi. Shuning uchun men tavsiya qilardim, xohlardim mana shu paytda ota-onalar ham, o'qituvchilar ham, mana shu maktab paytidagi bolalarni ko'proq tushuntirish yo'li bilan hozir vaqt emas, hozir bilim olgin. Mana shu biliming bilan zo'r-zo'r odamlar qarshingdan chiqadi. Mana shular bilan haqiqiy hayotda birga yashaysan. Hozir o'qi deb turib, ularda sevgidan ko'ra o'qishga bo'lgan qiziqishini uyg'otishimiz kerak. Ba'zida chunki sevgi o'qishga bo'lgan motivatsiyani o'ldirib qo'yishligi ham mumkin. Shunaqa holatlar ham bo'lishi mumkin. Demak, yuqorida keltirgan fikrlaringizdan kelgan holda shuni tushunish mumkinki, erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin degan fikrga tushunish mumkin. Albatta, endi hamma erkaklar bunaqa emas deb yormasligi kerak. Bu maqolam bekordan kelmagan. Aytilmagan, albatta. Mana to'g'ri, endi hayot tajribalarini ko'rgan ota-bobolarimiz ko'rgan, mana shu qarorga kelgan va mana shuni maqol qilib chiqargan. Dono xalqimiz maqoli. Hozirgacha ishlab kelyapti. Albatta, albatta. Mana keyingi savolim, mana hech sizda shu shunaqa talabalaringiz bo'lganmi? Siz harakat qilgansiz unga o'rgatishga, bir qanaqadir bilim berishga, uni o'sha motivatsiya berishga-yu, lekin u talabada hech qanaqa o'zgarishlarni his qilmagansiz. Shunaqa vaziyatlarda nima qilgansiz? Va shunaqa vaziyatlar bo'lganmi? Bunaqa vaziyatlar bo'lgan. Hozir ham bor bunaqa vaziyatlar. Bundan qochib bo'lmaydi. Chunki hammani olishi, qabul qilishi har xil birinchidan. Hammani qobiliyati bir narsaga yo'naltirilmagan. Hammani o'ziga yarasha qobiliyati bor. Masalan, o'quvchida tilga bo'lgan qobiliyat pastroq bo'lishligi mumkin boshqalarga qaraganda. Lekin bu degani u qobiliyatsiz degani emas. Agar mana shu kuchni, mana shu energiyani o'zi istagan, o'zini yuragidan kelib chiqqan narsaga qaratsa, u undan ham ko'ra muvaffaqiyatliroq bo'lishligi mumkin. Lekin hozir masalan, til bilish zamon talabi bo'lganligi uchun ota-onalarimiz tish tirnog'i bilan qarshi turadi. Agar o'qimasa, til o'rganmasa, bir hisobda bu yaxshi, chunki baribir til juda ham muhim, masalan, har doim kerak bo'ladi. Kelajakda ham, yo'q aylanishga borganda ham. Endi bunaqa talabalarda agar ozgina bo'lsa ham, qiziqishini ko'rsam, 1% bo'lsa ham harakat qilaman qo'limdan kelganigacha. Bizda endi akademik supportlarimiz bor. Mana shular bilan ham alohida ishlaymiz. Masalan, qanday qilib tushuntirish kerak, balki bir xilda yaxshi gapirish kerak, dugona bo'lish kerak, do'st bo'lish kerak yoki opasi akasi bo'lish kerak. Iloji boricha harakat qilaman. Lekin qarayman, bari analiz qilishimiz kerak, chunki ularga to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak. Pedagogsiz. Albatta. Agar rostdan ham umuman qiziqishi bo'lmasa, so'rayman, "Men kelding, sen bir xilda ota-onam majburladi, bor" deydi. Shunda shunaqa vaziyatlar bo'lgan, ota-onalari bilan gaplashgan vaziyatlarimiz bo'lgan, chaqirtirib telefon orqali mana o'zlari xohlagan joyga borishga. Masalan, ko'pchilik rasm chizishga qiziqaman, bermayapti, kelajak yo'q deyapti. U kelajak yo'q emas. Agar shunga qiziqqan bo'lsa, u zo'r rassom bo'lishligi mumkin kelajakda-da. Masalan, butun bir dunyoga mashhur rassom bo'lishligi mumkin. Bu faqat tilni bildi degani kelajagini zo'r qurdi degani emas. Qaytanga buni bolani ichidan kelayotgan qobiliyatiga qarab turib, mana shunga to'g'ri yo'naltirsak, har qanday sohada muvaffaqiyatli bo'ladi. Balki keyinchalik o'zini muvaffaqiyatidan zavqlanib, til o'rganishni ham boshlashligi mumkin. Shuning uchun masalan, mana gapingizga to'ldirmoqchi edim. Masalan, hayotda shunaqa talabalarni ko'rganmanki, ota-onasini zo'ri bilan o'qigan, majburlab, lekin bilasizmi, o'sha majburlab o'qigan, o'zi unchalik qiziqmagan sohani ilg'or egasiga aylangan odamlar ham bo'lgan. Bunda menimcha o'qituvchining ham roli, pedagogning roli katta, ota-onaning roli katta. Ya'niki, bir xillarda ko'pincha ko'ramiz, bolalar ko'pincha o'qituvchilardan shikoyat qilganda, "Meni o'qituvchim odam bo'lmaysan" deganlar.
bir bor ko'rinib keldim. Mana ustoz, odam bo'lmanmi deb ko'rinib kelmanmi deyshadi. Shuncha mana shu fikr to'ldirgan holda o'qituvchini ham o'ziga yarasha bitta o'zini roli, muhim ahamiyatiga ega. Tilini topish kerak dedik-ku, bekorga kelmagan. Mana shu tilini topish kerak, qiziqtirish kerak. Shuning uchun 1% bo'lsa ham qiziqishi bo'lsa, nima deydi, tashlash kerak emas, oldinga surish kerak. Mana shu bola muvaffaqiyatli bo'lib ketadi. Albatta, qalovini topsa qor ham yog'adi, qishda ham astoydil yig'lasa, astoydil yig'lasa, so'qir ko'zdan yosh chiqadi. Faqat xohish va istak bo'lsa bo'ldi. Va ozgina mehnat ham kerak. Albatta. Xohish istak bilan hamma narsa. Albatta, mehnat tabiiyki, xohish istak bo'lganda mehnat ham bo'ladi. Xo'p, demak, mana yana shu savollardan davom ettirgan holda yana bir savol bermoqchiman. Yoshligingizda o'zingiz qanaqa o'quvchi bo'lgansiz? Yoshligimda juda ham yaxshi o'quvchi bo'lganman. Buni ishonch bilan ayta olaman. Buni atrofimdagilar ham, oila a'zolarim, o'qituvchilarim, dugona do'stlar hammasi aytishi mumkin. Juda ham kam holatlarda dars qoldirganman. Faqat kasal bo'lsam shunda ham qoldirishim mumkin bo'lgan, lekin shundan ketaman deb turib olardim. To'ylar, marosimlarga bormaganman. Ko'p holatlarda o'qishdan chalg'imaslikka harakat qilganman. O'qituvchilarni juda ham hurmatlaganman. O'qituvchi nima desa, shu o'qituvchi har doim haq bo'lgan. Masalan, nohaq bo'lgan paytlari bo'lgan taqdirda ham ustozni hurmatini saqlagan holatda hech qachon gap qaytarib, eslolmayman gap qaytarganimni yoki bo'lmasam qanaqadir ular bilan bir konfliktga borganlarimni eslolmayman. Har doim yaxshi o'quvchi bo'lishga harakat qilganman va berilgan vazifalarni har doim vaqtida qilganman. Shuning uchun har doim o'zim o'quvchilarimdan talab qilaman, vazifa qilinish kerak. O'qituvchi qil dedimi, demak qilish kerak. Chunki o'zim shunaqa o'quvchi bo'lganligim uchun, mana shuni hozir nima deydi, qaysir ma'noda mevasini ko'rayotganligim uchun ayta olaman, ustozni aytganini qilish kerak. Endi qilganini qilish kerak emas deydi bir xilda, to'g'rimi? Lekin aytganini albatta qilish kerak. O'qituvchi bilmasa gapirmaydi. Yaxshi o'quvchi bo'lganman. Universitetda ham, magistraturada ham, litseyda ham, maktabda ham to'g'ri ba'zi bir fanlar bo'lgan, yaxshi o'qimagan fanlarim bo'lgan. Endi o'qiganman, o'sha kun uchun o'qiganman, baho olish uchun. Endi rostini aytish kerak. Masalan, fizika, matematika har doim aytaman. Chunki tan olaman, o'shunga unchalik nima qiziqishim bo'lmagan. Bunaqada oilamiz iqtisodchilar oilasi o'zi aslida. Bitta men o'qituvchi bo'lib qolganman, hamma hayron. Shu fanlarni ham lekin o'qirdim. Qilib, amallab qilardim, ko'rsatardim. Harakating uchun deb qo'yib berardi baholarni o'qituvchilarim. Lekin o'zim qiziqqan fanlar, ayniqsa til, ona tili, adabiyot, tarix, huquq fanlarini juda yaxshi o'qiganman. Har doim ilg'or o'quvchi talaba bo'ldim. Juda ham qiziqarli. Juda ham qiziqarli. Menimcha bu maqtash emas, bu haqiqat. Endi savolim keyingisi, mana maktabda o'qiganingizda qanaqa konfliktlar bo'lgan va ularni qanaqa konfliktdan qanaqa chiqqansiz? Konfliktlar qanaqa konflikt, ya'ni shu maktabda o'qish jarayonida o'qituvchingiz bilan yoki dugonam bilan, aha, yoki sinfdoshlaringiz orasidami? Yoki boshqa sinfda o'qiydiganlar bilanmi? Qanaqa konfliktlar bo'lganmi? O'qituvchilarim bilan keladigan bo'lsak, buni konflikt deb bo'lmaydi, lekin tortishuvlar bo'lgan, lekin bunda ham qanaqadir o'qishimga bo'lgan o'qishimdagi muammo yoki xulq-atvorimdagi muammo bilan emas. Bu ham mana shu yaxshi o'qidim-ku degan ma'nodagi, yaxshi topshirdim-ku degan ma'nodagi konfliktlar bo'lgan. Masalan, eng esimda qolgani 3 sinf paytimiz bo'lgan. Boshlang'ich sinfda o'qigan paytimda bir o'qituvchimiz alishgan, boshqa o'qituvchi kelgan, matematikadan uyga vazifa bergan qilganman, ishonib qilganman. Yoshligimda yaxshi o'qirdim matematikani. Keyin bordim, o'qituvchim 2 qo'yib qo'ydi. Aniq esimda qolgan shu narsa, keyin uyga bordim. Oyimga ko'rsatdim, nimaga 2 qo'ydi? Oyim matematik, dadam matematik, qarada har narsa to'g'ri. Chunki men ertasigacha o'zimga kela olmay, 2 men uchun juda ham yomon narsa, hatto 4 ham emasdim paytda. Keyin o'qituvchimga tushuntirishga harakat qilganman o'sha paytda kichkina bo'lsam ham, lekin bilmayman, o'qituvchilarimiz sen qayerdan bilasan deganmi, bilmadim. Keyin ertasi kuni oyim borgan. Oyim borib direktorimiz oldiga kirgan, yuqori sinfni maktab o'qituvchilari alohida bo'ladi-ku, matematika ustozlari. Albatta. Shu ustozlar chaqirishgan va hammasi ko'rib chiqqan, meni javobimni to'g'ri deyishgan, mana shu 2-ni 5-ga o'zgartirishgan. Bu kichkina paytimdagi, katta paytimdagi bu litsey paytlarida bo'lgan olimpiadalar bo'lardi, agar esingizda bo'lsa. Borida. Hozir nomi sal o'zgargan adashmasam. Mana shu olimpiadalarda shunaqa holatlar ko'p bo'lgan. Birinchisi litsey paytida bo'lgan.
men bilan bir bola bo'lardi, mana shuni tanlab olish kerak. Mana shunda nohaqlik bo'lgan. Endi men shunaqa qabul qilganman, chunki o'zimga ishonganman, to'g'ri ishlaganimga. Mana shunda ham bo'lgan, endi konflikt bo'lmagan. Men to'g'ri ishlagan edim, lekin noto'g'ri yondashdilar, noto'g'ri baholandi deganman. Bunda ham lekin ota-onam har doim poddashka qilgan meni. Ota-onam kelgan. Chunki u bolani ham oyisi kelgan edi. Bir kun oldin oyimga aytib qo'ygan edim, borib gaplashamiz degan. Endi to'g'rilikcha masalan, meni qizim o'tsin demagan. Ko'rsatinglar ishlarini boshqatdan ko'rib chiqsin degan. E direktorimiz ham albatta degan, ko'rib chiqqan va shunda ham yana qabul qilishgan meni. Keyin haqiqiy viloyat bosqichiga chiqqanimiz olimpiadada ham, unda ham xuddi shu masala bo'lgan. Apellyatsiyaga o'qituvchilarsiz o'zi kirish kerak degan. Shunda ham o'zim kirganman, kirib insholarimni qaytadan tekshirtirib, testlarimni qaytadan o'zgartirib, yana oldingidek, oldingi xuddi litsey paytida bo'lgandek-a, birinchi o'rin qilib berishgan. Maqsad sari olg'a, hech qachon tashlash kerak emas. Chunki, ya, bilimli odam, agar bilimingizga ishonsangiz, hech qachon tashlash kerak emas. Chunki siz shuni harakat qildingiz, o'qidingiz, buni nima deydi, mevasini ham ko'rish kerak, to'g'rimi? Kelgan bo'lgan, kerak bo'lgan joyda talash kerak, tortish kerak. Eng asosiysi, siz haqiqat uchun tortishyapsiz. Buni hech yomon joyi yo'q va men buni nima deydi, konflikt yoki bo'lmasa betga choparlik deb o'ylamayman. Ayniqsa bu bilim sohasida bo'lsa. Albatta, albatta. To'g'ri, juda ham bir qiziqarli fikrlar eshitdik. Juda ham qiziq suhbat bo'ldi. Bugun mana bizga vaqt ajratib kelganingizga, dam olish vaqtingizni shu narsaga sarflashga, demak, rozi bo'lganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Doim ishlaringizga omad tilaymiz. Sog'-salomatlikda ko'rishingiz, yaxshi ishlaysiz. Sog' bo'ling. Mana bu rahmat, rahmat. Demak, mana bugun bizni rubrikamiz nihoyasiga yetdi. Yana bizni kanalimizga obuna bo'ling va doim kuzatib boring. Salomat bo'ling. Xayr. Sog' bo'ling. Salomat.